Bugungi kunda cloud yoki bulut so'zini ko'p marotaba eshitamiz. Fayllar, dasturlar yoki butun server xizmatlari cloudda saqlanadi. Lekin bu texnologiya birdan paydo bo'lmagan. U yillar davomida rivojlangan. ARPANET asoschilaridan biri Joseph Carol Robnet 1960-yillarda kompyuterlar bir-biriga ulanib, odamlar istalgan joydan ma'lumotlarga kira oladigan tizimlar bo'lishini tasavvur qilgan. Keyin esa time sharing, bitta kompyuterdan bir nechta odam navbat bilan foydalanadigan tizim paydo bo'ldi. 1990-yillarga kelib virtual mashinalar va web hosting texnologiyalari rivojlandi. 2006-yilga kelib Amazon kompaniyasi AWS orqali bulutli texnologiyalarni ommaga taqdim etdi. Foydalanuvchilar endi server xarid qilmasdan kerakli hajmdagi serverni ijaraga ola boshladi. Keyinchalik Microsoft Azure, Google Cloud kabi xizmatlar ham paydo bo'ldi. Bugungi kunda bulutli texnologiya hayotimizning ajralmas qismiga aylandi. Chunki siz foydalanayotgan dastur yoki sayt qancha foydalanuvchi kirishdan qat'iy nazar o'zi avtomatik kengayadi va qisqaradi. Faqat ishlatgan resursingiz uchun pul to'laysiz. Ortiqcha xarajatlar yo'q. Internet bo'lsa bas, dunyoning istalgan nuqtasidan ulanishingiz mumkin. Server yoki xizmatni bir necha daqiqada ishga tushirish mumkin. Yangi texnologiyalar, sun'iy intellekt, big data, Internet of Things aynan bulutda ishlaydi. To'g'ri sozlansa, bulutli xizmatlar oddiy serverlardan ham xavfsizroq bo'ladi. Shu sababli ham hozirgi zamonaviy IT dunyosini cloud texnologiyalarsiz tasavvur qilib bo'lmaydi. Agar sizga qulay, xavfsiz va tezkor bulutli xizmatlar kerak bo'lsa, Rego Cloud yordamga tayyor.